Assalomu alaykum foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz foydali tavsiyalar. Jigaringiz og'rib, tez-tez azob berayotgan bo'lsa, og'riqdan uy sharoitida ham yengilgina xalos bo'lishi mumkin. Yechimi juda oddiy. Buning uchun 2 dona tirnoq gullar yuviladi va og'izda uzoq chaynab turib yutiladi. Qarabsizki, hech qancha vaqt o'tmasdan og'riq butkul tanangizni tark etadi. Tez-tez shamollashga moyil, immuniteti past bo'lgan kishilar quyidagi sedanali damlamadan ichib turishlari mumkin. U nafaqat shamollashni bartaraf etadi, balki tanadagi boshqa bir qator dardlar uchun ham shifo. Buning uchun 15 gram sedana, 30 gram arpa bodiyon olinadi va 200 ml suvga solib qaynatiladi. Ushbu qaynatmadan 7 kun davomida kuniga 3 mahal ovqatdan avval bir osh qoshiqdan iste'mol qilinadi. Agar o't qopingiz qishayib, og'riq azob berayotgan bo'lsa, quyidagi usulni sinab ko'rishingiz mumkin. Oqshom bir dona ko'k olmani 4 bo'lakka bo'lib, 200 ml suvga solib qo'yiladi. Ertalab ana shu olmali suvga 1 choy qoshiq asal va 1 choy qoshiq limon suvi aralashtirib, nonushtadan oldin ichiladi. Muolaja davomiyligi 1 oy. Quvvat bag'ishlovchi malham. Bu malhamni doim toliqib, xorg'in yuradigan kam quvvat kishilarga tavsiya qilamiz. Malhamni tayyorlash uchun yarim stakan kefirga yarim ta limondan siqib olingan sharbatni, shuningdek qizil lavlagi va namatak mevalari sharbatidan 2 osh qoshiqdan qo'shiladi. Keyin aralashmaga 1 osh qoshiq asal ham solinib, obdon aralashtiriladi. Bu malham 1 oy davomida har kuni 3 marta ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin 1 stakandan ichilsa, quvvatni tiklashga va kishi kayfiyatini ziyoda qilishga yordam beradi.